Milliy qadriyatlar, millat ko'zgusi asrlar davomida ajdodlardan avlodlarga meros bo'lib kelayotgan bebaho boyligimizdir. Shu bois mamlakatimiz bo'ylab milliy qadriyatlar, millat tayanchi nomli madaniy ma'rifiy tadbirlari o'tkazilyapti. Toshkent viloyati Parkent tumanidagi ixtisoslashtirilgan maktabda bo'lib o'tgan festivaldan muxbirimiz xabar beradi. Bahor bayramlar, tantanalar fasli. Unda milliy qadriyatlarimiz, an'analarimiz qayta jonlanadi. İnsonlar qalbiga singadi. Milliyligimizni mazmunan boyitish, yerda targ'ib qilish maqsadida maktab hovlisi ham bayramona bezatildi. 200 ga yaqin o'quvchilarni, ustoz-murabbiylarni bir davraga jamladi. Yuqori sinf o'quvchilari yurtimiz bo'ylab har bir viloyatning o'ziga xos urf-odatlarini, milliy marosimlarini ochib beruvchi ajoyib chiqishlar qildi. Ko'klamning xos taomi bo'lmoq ko'ksomchalar yopildi. Doshqozonlarda sumalak qaynadi. Do'ppisi kan go'zal qizlar ko'nglida ezgu niyatlar bilan sumalak yovladi. Mana hozirgi kunda 550 nafar o'quvchi va 50 nafar pedagog xodimlar faoliyat olib bormoqda. O'quvchilarimizga bilimlar berib kelmoqda. Aynan bizning maktabimizda aniq va tabiiy yo'nalishga ixtisoslashtirilgan sinflar mavjud bo'lib, aynan aniq fanlarda matematika, fizika, ingliz tilini o'zining ichiga qamrab olsa, tabiiy fanlarda kimyo, biologiya, ingliz tili. Nafaqat fanlardan tashqari bizni qo'shimcha to'garaklar, robototexnika bilan ham shug'ullanib keladi. O'quvchilarimiz bilan birgalikda, maktab jamoasi, mahalla bilan birgalikda bu kabi tadbirlarni kelajakda yanada qamrovini kengroq olish, barcha tuman kesimida, balki viloyat kesimlarida, respublika darajasida ham aynan bu kabi tadbirlarda faol bo'lishni bir kelishib olganmiz. Mana biz Xorazm viloyatining milliy taomlari, milliy kiyimlarini olib chiqyapmiz. Bizga Xorazm viloyatining kiyimlari, ovqatlari, taomlari, urf-odatlari juda ham yoqadi. Xumbarak, xotirbarak, itjon, shivitoshi kabi taomlarni pishirdik. Milliy urf-odatlari bilan milliy an'analarni ham olib chiqishga harakat qildik. Festival doirasida milliylikni aks ettiruvchi o'ziga xos ko'rgazmalar, sinflar aro osh pishirish musobaqasi, milliy sport o'yinlari hamda atlas ko'ylakli qizlar paradi ham o'tkazildi. Unda maktabning barcha iste'dodli qizlari o'z mahoratini namoyish etishdi. Qolaversa, o'quvchilar ishtirokidagi sho'x musiqiy chiqishlar barchaga ko'tarinki kayfiyat ulashdi.